Bir suiqasd tartibi. Amr ibn Tufayl Qatafon qabilasining ko'zga ko'ringan shaxsiyatlaridan edi. Shu odam bir kuni Arbat ibn Qays ismli qabiladoshi bilan birga Madinaga keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning musulmon bo'l degan takliflarini qabul qilmadi. Unda u odamning maqsadi nima? Tijorat uchun kelmagan. Xishini yo do'stini ziyorat etish dardida ham emas. U Madinaga men islom dinini qabul qilmayman deyish uchungina kelmagandir axir. Ikkinchi ko'rishuvda unga yana musulmon bo'l deb taklif qilindi. Bu gal sal yumshaganday bo'ldi. Musulmon bo'lsam menga qanday huquqlar beriladi deb so'radi. Hamma musulmonning huquqi qanday bo'lsa, sening huquqing ham shunday bo'ladi. Ularning vazifalari senga ham vazifadir, deb javob qildilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Amir hammaday bo'lishga aslo rozi emasdi. O'zini juda balandlarda ko'rar, balandlarda uchish havaslari bor edi unda. Nihoyat shunday bir taklif kiritdi. Xo'p, musulmon bo'laman, ammo bu ishni ikkalamiz sherik bo'lib yuritamiz. Shaharlar aholisi senga, sahroda yashovchilar menga ishlashadi. Sen o'lganingdan keyin o'rningga men o'taman. Bu taklif o'sha zahoti rad etildi. O'ylab ham o'tirilmadi. Amir turib jo'nadi. Sherigi ikkisi bir xilvatda o'tishgach, Amir xayolida pishitgan bir qo'rqinchli rejani o'rtaga tashladi. Uni bir chekkaga olib o'tamizda, o'rtaga olamiz. Bir qo'ling qilichingda bo'lsin. Men uni gap bilan chalg'itib turganimda, sen qilichni boshiga solasan. Kelishdik. Xotirjam bo'l, dedi sheriga ham. Sultoni Anbiyo sallallohu alayhi vasallam huzurlariga 3-chi marta borishdi. Mumkin bo'lsa, yolg'iz gaplashsak, deyishdi. Rasuli Kibriyo darhol rozi bo'ldilar. Amirning ichida bir hayajon bo'roni turdi. Rejasining ilk sahifasi osongina amalga oshgan edi-da. Endi gap Arbatda qoldi. Qo'rqmasdan bitirsa bo'ladi. Odamlardan xoli bir yerga borishdi. Amir so'z boshladi. U anchagacha gapga tutib turdi. Lekin Arbat qo'li qilichining qabzasidan. Ammo hayratlanarli hol, endi qilichini sug'uraman desa, qarshisidagi odam amir bo'lib qolardi. Boshqa tarafga o'tdi. G'ayrati battar ortdi, chunki qarshisida yana amir turardi. Shundan keyin Arbat bir u tomonga, bir bu tomonga o'tdi. Ammo har gal amir o'ng kelaverganini ko'rib, bu ishni uddalay olmasligiga ko'zi yetdi. Uddalayman desa, balki o'zining cheriga amirni o'ldirib qo'yishi mumkin edi. Amirning yuragi siqila boshladi. Ora-sira ko'z qiri bilan Arbatga qarab qo'yadi, ammo hanuz bir ish chiqmasdi. Suhbat ham cho'zilib ketdi, biroq bir to'xtamga kelisha olmadi. Amir har kimday musulmon bo'lishga o'lsa ham rozi emasdi. Gaplarini shunday yakunladi. Mana ko'rasan, ey Muhammad, vallohi bu shaharni otliqlarga, yayovlarga to'ldirib tashlayman. Qatafondan minglarcha yigit olib kelaman. Har daraxtning tagida bog'liq bir ot bo'lajak, dedi. Bunga javoban Rasul akram sallallohu alayhi vasallam Alloh sening yo'lingni to'sadi, dedilar. Suhbat shu yerda bitdi. Amir ketarkan orqasidan Sayyidul Anbiyo ulug' mavloga Allohim, Amr ibn Tufaylni o'zingga havola etdim. Men uchun uning jazosini ber. Qavmini esa hidoyatga boshla, deb niyoz qilayotgan edilar. Amir Arbat bilan yolg'iz qolganida sendan bunaqa lapashanglikni kutmagan edim. Vallohi, shu paytgacha sendan
Hayiqib kelardim. Bugundan boshlab sendan ham qo'rqmaydigan bo'ldim dedi. Arbat uning so'zini kesdi. Shoshilib xulosa qilyapsan. Avval bo'lgan voqeani eshit deb hammasini bir boshdan aytib berdi. Qilichni sening boshingga solishimni istarmiding dedi. Amir hech narsa deya olmay qoldi. Bir muddat yo'l yurdilar. Dam olish fursati ham kelgan edi. Yo'llarida bir ikki chodir ko'rindi. U yerda o'zlarini mehmon qiladigan bir oila bo'lishi lozim edi. Ammo Amir birdan titrab ketdi. Shosha-pisha bo'g'zini changalladi. Unga nimadir bo'ldi va qattiq og'riy boshladi. Holbuki 5 daqiqa burun ham hech narsadan darak yo'q edi. Og'riq tobora kuchayib, vujudini qaqshatardi. Bu ahvolda yo'l yurolmasligi aniq. Baraka bersin. Saluliyga degan joyda bir ayolning chodiriga yetib kelishdi. Amir o'sha yerda mehmon bo'lib qoldi. Bir muddat uni davolashga harakat qilishdi. Ammo butun harakatlari zoya ketdi. Amir qadam ba qadam o'limga yaqinlashar edi. Madinadan chiqqanlariga endigina 3 yo 4 kun bo'lgan, u yerdan buqaday sog'lom holda chiqqan Amir endi hayot yo'lining oxiriga borib qolgan o'limsaki bir xasta holiga tushgan edi. Bo'g'zidagi bez borgan sayin qabarib borar, chekayotgan og'riqlari darmonini quritar, nafas ololmaydigan qilar edi. Amir yigit edi. Qahramonlarga yarashadigan holatda ot ustida jang qilayotganda o'lishni orzu qilardi. Kasallik to'shagida ingray-ingray o'lib ketish arablar orasida ilgaridan xush ko'riladigan ish emas. Shularni o'ylarkan Amir birdan baqira boshladi. Tuyalar kabi o'lishimi? Ey Amir o'g'illari, Salul qabilasidan bir xotinning uyida to'shakda o'lamanmi? Yana bir marta, ikki marta shunaqa deb baqirdi. Keyin o'rnidan sapchib turdi. Nayzasini oldi, otiga mindi. Tuyalar kabi o'lib ketish ekanda, Saluliyaning uyida tuyalarday o'lim topish shunday kunga qoldimmi ya? U tinimsiz baqirar edi. Otini o'ng so'lga choptirar, o'zini dushman ustiga hamla qilayotganday tutar edi. Nihoyat nayza qo'lidan tushdi. Chopib borayotgan otning ustiga yotib olguday egilgan vujud ko'z ochib yunguncha bir qop go'sht kabi qumlar ustiga dumaladi. Yoniga yugurib kelganlar uni ko'tarmoqchi bo'lishdi, lekin Amir ortiq nafas olmayotgan edi. Shunday qilib Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizga katta ketgan Amir yana bir marta u zotga yo'liqish fursatini topa olmadi. Jazo esa tez vaqtda berildi. Uni nishonga olib otilgan qazo o'qi hech adashtirmay joyini topdi. Bunisi hali ilk zarba edi. Oldindagi oxirat hayoti juda rang-barang bo'lajak. Allohning Rasuli sallallohu alayhi vasallamga suyuqqasd hozirlaganlikda va bu yo'lda qattiq tirishganlikda ayblanuvchi sifatida muhokama etilajak. Burni yerlarga ishqalanajak. Alloh azobi g'oyat qattiq bo'lgan zotdir. Masjidga minbar qo'yilishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaga ko'chib kelganlaridan beri suhbatlarini mehrobda o'tirib qilar edilar. Ba'zan mavzu, masala muhim va jamoat ham katta bo'lsa, u holda xurmo yong'og'idan qilingan ustun yoniga borar, tek turgancha shu ustunga suyanib juma xutmasini qilar edilar. Bu ustun janobimiz doim namoz o'qib beradigan mehrobning o'ng tomonida
10 odimcha narida edi. Mehrobning chap tomonida esa payg'ambarimizning xotinlari uchun qurilgan hujralar joylashgan. Nabiy muhtaram janobimizning suhbatlari ko'pincha qisqa va hikmatli bo'lardi. Keraksiz so'zlamasdilar, keragidan ortiq ham gapirmasdilar. Ahamiyatli deb bilgan jumlalarni aksari paytda 3 karra takrorlardilar. Ba'zan hatto 3 martadan ortiq takrorlagan paytlari ham bo'lardi. Qarshilaridagi jamoatni zeriktirmaydigan, ko'ngliga urmaydigan, bezor qilmaydigan suhbat qurish uslublari bor edi. Ko'pincha jamoat qani edi, payg'ambarimiz bir suhbat qilib bersalar, tinglardik deyish darajasida sog'ingan pallalarini tanlardilar. Bunday suhbatlar orasida ba'zan payg'ambar janobimiz toliqqan oyoqlariga galma-gal dam berish ehtiyojini his qilardilar. Goh og'irliklarini bir oyoqlariga, goh boshqa oyoqlariga solib turishlarini ko'pchilik ko'rgan. O'sha paytlari Nabiy muhtaram sallallohu alayhi vasallam janobimiz 61 yoshlarga yetgan edilar. Ey Allohning rasuli, siz o'tirib suhbat qurishingizga qulay bir minbar yasasak bo'ladimi? Yo shunday taklif qilindi-yu, uni qabul ettilar. Yoki bo'lmasa, janobimiz shunday bir minbar yasab beringlar deb sahobalariga aytdilar-u, ular bu istakni juda o'rinli deb bilishdi. Xullas, shu qarordan keyin Rasul Amin Madinalik bir ayolga xabar jo'natdilar. Xizmatkoring falonchiga yuborsang, u menga bir minbar yasab bersa. Xutba chog'i o'shanga o'tirib gapirarmidim, dedilar. Rivoyatga ko'ra, bu ayol Sa'd ibn Ubodaning xotini Fuqayha bo'lgan. Bu xabar u ayolni favqulodda xursand qilib yubordi. Xizmatkori Numonni tez yoniga chaqirib, janobi payg'ambarimiz masjidda o'tirib suhbat qurishlariga qulay bir minbar yasab ber, deb topshiriq berdi. U kunlarda Madinada duradgorlik sohasida eng yaxshi usta o'zining xizmatkori ekanidan ham ayrıca mamnuniyat tuydi. Rasululloh janobimizga shunday bir xizmatda bo'lish saodati va sharafi uning shu ustaligi tufayli edi. Numon asboblarini olib Madinaning yuqori qismida joylashgan Tarfatul G'oba daraxtzoriga bordi. U qildi, bu qildi, xullas 3ta zinali bir kursi yasadi. 3-chi zina ayni choqda o'tirishga mo'ljallanib, sahna kengroq bo'ldi. Fuqayha xonim minbarni ko'zdan kechirdi. Xizmatkoriga tashakkurlar aytdi. So'ngra salom va hurmatlarini arz etib, payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi vasallamga yubordi. Minbar masjidga keltirilib, mehrobning o'ng tomoniga, yog'och ustunining yoniga qo'yildi. O'sha haftaning juma kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xutba o'qish uchun minbarga chiqdilar. Shu payt g'alati, ammo ingrashga o'xshash bir ovoz eshitildi. Bo'talog'ini izlab topolmayotgan tuyaning bo'zlashiga o'xshardi bu ovoz. Borgan sayin kuchayib ketayotgan bu mahzun ovoz ustundan chiqayotgani ma'lum bo'lgach, hamma hayratga tushdi. Janobimiz xutbani boshlaganlarida uning faryodi ham chidab bo'lmas bir holga kelgan edi. Xutbani yarmida to'xtatishga majbur bo'ldilar. Minbardan tushib, ustunning yoniga keldilar. Qo'llarining yog'ochning sirtiga qo'ydilar. Shu zahoti ingroq ham pasaya boshladi. Tez orada ovoz chiqmay qoldi. Yuzlab kishilar guvohligida ro'y bergan bu hodisa masjidni katta bir hayajon to'lqini chulg'ab olishiga sabab bo'ldi.
Demak bu jonsiz ustun necha yildan buyon sirtiga suyangan holda xutba o'qilgan mahbubi Robbul olamin sallallohu alayhi va sallam janobimiz endi unga suyanmay qo'yishlariga chiday olmagan, shunga faryod qilib yuborgan edi. Yog'ochning ingrog'i bosilgach Rasululloh janobimiz yana minbarga chiqdilar va xutbalarini tamomladilar. Bundan buyon janobi sarvari olam sallallohu alayhi va sallam xutbalarini shu jumadan tashqari suhbatlarning hammasini shu kursi ustida qiladigan bo'ldilar. Makka fathi, Hudaybiya sulhi tinchlik va huzur keltirdi. Ayniqsa, ko'pdan beri o'zaro dushman bo'lgan ikki qabila erkin nafas olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ulardan Bani Bakir qabilasi Qurayshning, Xuzo qabilasi esa musulmonlarning himoyasi ostida edi. Endi 10 yil muddat bir-birlariga qarshi qurol ko'tarilmaydi. Ammo yillar davomida qalblarda pistirma qurib yotgan kin va dushmanlik tuyg'ulari 10 yil kutishga rozi bo'larmikan? Kunlardan bir kuni Bani Bakir qabilasidan bittasi Rasul akram sallallohu alayhi va sallam shanlariga hajviya o'qidi. Buni eshitgan bir xuzolikning jahli chiqdi. Bir urgan edi, u odamning boshi yorildi. Qonga belanib qabilasiga bordi-yu, endi jilovlana boshlagan dushmanlik hislari qaytadan alanga olib ketdi. Vaqt o'tkazmasdan hozirlik ko'rildi va bir kecha Vatir degan buloq boshida dam olib yotgan xuzoliklar ustiga hujum qilishdi. Bunday bir fursatdan Quraysh ham foydalanib qoldi. Bani Bakir qabilasiga qurol aslaha va boshqa lozim narsalar bilan yordam uyushtirdi. Hatto hujumda bevosita ishtirok etganlar ham bo'ldi. Uyqu karaxtligi ichida dushman qilichlariga nishon bo'lgan xuzoliklar uchun qochishdan boshqa chora qolmagan edi. Eng yaxshisi haram doirasiga kirib olish. Bani Bakir ahlini boshqa bir yo'l bilan to'xtatib bo'lmasdi. Jonlarini hovuchlab qochib borishardi. Kimga yetib olinsa o'ldirilar. O'ldirilgan xuzoliklar qonlariga belanib yerga cho'zilishar edi. Nihoyat haram maydoniga kirib olishdi-yu erkin nafas ola boshlashdi. Bani Bakir ahli ham haram maydoniga kirgach qilichlarini qinlariga solib qo'yishdi. Qabila raisi Navbal o'shqirdi. Nimaga to'xtab qoldilaring? Nimaga dushmanga omonlik beryapsizlar? Ko'ryapsan-ku, haram doirasiga kirdik. Ilohlarning jahlini chiqarib nima qilamiz? Navbal ko'pirdi. Bugun iloh piloh yo'q. Uch bor. Sizlar haramda o'g'irlik qilganlaringda, odam so'yganlaringda qayerda edi ilohlar? To'xtamanglar, o'chlaringni olinglar. Hech kim bu amrga qarshi chiqmadi. Takror qinidan chiqdi qilichlar. Qochish va quvlashlar endi Makka ko'chalariga ko'chdi. Xuzoliklar Zurg'a Butayl ibn Varqonning uyiga yashirinib, jonlarini qutqarishdi. Ularning bir qismi ayollar va bolalar edi. Ko'chalarda o'ldirilgan odamlarning jasadlari sochilib yotardi. Budayl bunday parishon ahvolda uyiga panoh istab kelgan odamlarni ko'rib, yuraklari ezilib ketdi. Tez Bani Xuzodan bir necha kishini yoniga olib, Madina yo'liga tushdi. Borib Rasululloh janobimizni topdi va bo'lgan voqealarni aytib berdi. Himoyalari ostidagi insonlarning bunday bosqinga uchrashlari janobi payg'ambarimizga og'ir botdi. Yordam berilajagi haqida va'da qildilar. Musulmonlar qanday himoya qilinsa, ular ham ayni shaklda himoya etilajaklarini anglatdilar. Xuzoliklarning ishi bitganidan keyin
Qurayshning ichiga go'yo bir qurt tushdi. G'uzoliklar Madinaga borib bo'lgan ishlarni yetkazishsa, vaziyat tahlikali edi. Yaxshi natijani kutib bo'lmasdi. Ulardan avval tashabbus qilib yangi bir bitim tuzishga erishish eng sog'lom bir ish bo'lar edi. Tez orada Abu Sufyon yo'l tayyorgarligini ko'rdi. Madinaga otlandi. Aslida bu ishlarga u aralashmagan, ammo keladigan balo uni ham chetlab o'tmasligi aniq edi. Yo'lda Budayl ibn Varqo bilan xuzolik hamrohlarini uchratib, peshonasidan sovuq ter chiqib ketdi. Qayerlardan so'raymiz, ey Budayl, Yasribdanmi deb so'radi xavotir ichida. Yo'q, Yasribda qiladigan ishimiz yo'q. Abu Sufyon gapni aylantirmoqchi bo'ldi. Yasrib xurmolaridan bir ikkita ikrom qilsang, yesak bo'larmidi dedi. Bizda Yasrib xurmosi yo'q, ey Abu Sufyon, safaring bexatar bo'lsin, yo'lingdan qolma, deya Budayl bilan uning hamrohlari yo'llarida davom etishdi. Abu Sufyon ularning ortlaridan bir muddat qarab qoldi. So'ng ulovidan tushdi. Ular mingan ulovlarining axlatlarini titkilab ko'rdi. Rangi bo'zardi. Ichini dahshat va qo'rquv qoplab oldi. Yolg'on gapirishibdi. Meni aldashibdi. Ular Yasribdan kelishyapti deya to'ng'illadi. Bir qarorga kelishi uchun ko'p vaqt kerak bo'lmadi. Voqeani yetkazishgan bo'lsa ham, borib yangi bir axtlashuv chorasini qidirgani ma'qul. Shundan foyda. Tez uloviga minib Madina sari shoshildi. Madinaga borgach, ilk ishi qizining uyini axtarish bo'ldi. Abu Sufyon shunday qildi. Xiyol muddat o'tirib, damini olishi, nima qilajagi haqida qizi bilan maslahatlashishi lozim. Har holda Ummu Habiba bu ishdan xabardor bo'lsa kerak. Ummu Habiba eshikni ochib, qarshisida otasini ko'rishni hech kutmagan edi. Axir qachondan beri ko'rishmagan? Xush kelibsiz otajon dedi. Abu Sufyon ichkariga kirdi. Ro'paraga solingan ko'rpacha tomon yurdi. Ammo qizi shosha-pisha ko'rpachani yig'ishtira boshlaganini ko'rib dovdirab qoldi. Bir onda aqli uvadaga aylandi. Turgan joyida bir muddat qotdi. So'ngra ruhidagi alg'ov dalg'ovliklarning ifodasi o'laroq tiliga bir ikki kalima keldi. Tushunmadim, qizim, meni bu ko'rpachaga loyiq ko'rmadingmi? Yo bu ko'rpacha menga loyiq emasmi? Qizi aniq tiniq bir ovozda bu ko'rpacha Rasulullohnikidir. Shunga o'tiradilar, shunda yotadilar. Sizni bunga o'tirg'izmayman, chunki mushriksiz, najassiz dedi. Bu so'zlar Abu Sufyonning miyasiga xanjar bo'lib sanchildi. Necha yillardan beri endi ko'rishib turgan qizi shunday bir ish qilsa, undan shunaqa bir gap eshitsa-da qanday erib bitmasin? Bizdan ketganingdan keyin senga bir narsa bo'libdi, deya oldi zo'rg'a. So'ngra g'alati bir tuyg'ular iskanjasida qolgan aqlini ishlatishga ehtiyoj ham sezmasdan boshini ham qolgancha chiqdi ketdi. To'g'ri Rasul akram sallallohu alayhi vasallam janobimizning huzurlariga bordi. Ey Muhammad, men bu yerga oramizdagi bitimni ham kuchaytiraylik, ham uzaytiraylik deb keldim dedi. Seni bu yerga keltirgan sabab shu, demak. Shundaymi, ey Abu Sufyon? Ha, shu. U holda biz bitimimizga rioyali va sodiqmiz. Uni buzmaymiz ham, unga nomuvofiq ish qilmaymiz ham. Ammo biz o'rtamizdagi bitimni yangilashimiz lozim. Sizlar bitimni buzdilaringmi? Uni buzadigan bir ish qildilaringmi? Yo'q. U holda yangi bitim tuzishning ham lozimi yo'q.
Abu Sufyan taklifini yana takrorladi. Rasul Akram janobimiz javob bermadilar. Shu tariqa Abu Sufyan bu ko'rishishdan bir foyda chiqmasligiga ishonch hosil qilib, masjidni tark etdi. Ammo Makka'dan bu yerga hech bir ish qilmaslik uchun kelmagan edi. Axir o'ziga bir dastak istashi, oraga tushadigan bir odam topishi, yordam berib yuborishini iltimos qilishi lozim. Shu niyatda Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhuning yoniga bordi. Rasululloh janobimiz istamagan bir masalada senga yordamchi bo'la olmayman degan javobni oldi. Hazrati Umar roziyallohu anhu xuddi bir olov parchasiday edi. Miyasiga qon urilganday bo'ldi. Nima deya hayqirdi? Sizlarga yordam beramanmi? Ovora bo'lma ey Abu Sufyon. Dunyoda menga orqa bo'ladigan birgina chumoli qolgan bo'lsa, vallohi u bilan birgalashib sizlarga qarshi kurashaman. Keyin Usmon ibn Affon Ali ibn Abu Toliblarga Alloh ulardan rozi bo'lsin uchradi. Ulardan ham naf ko'rmadi. Chorasizlik har tarafdan uni o'rab olgan edi. Fatima roziyallohu anhuning huzurlariga bosh urib bordi. Men bir ayol kishiman. Hech kimni himoyamga ola olmayman dedi u. Hech bo'lmasa manavi olsin himoyasiga dedi Abu Sufyon shu atrofda o'ynab yurgan Hasanga ishora qilib. U hali bola, o'yindan boshqa narsani bilmaydi. Abu Sufyon takror Hazrati Ali'ni topdi. Nima deysan ey Abul Hasan? Menga nima qilishni tavsiya etasan? Dedi. Hazrati Ali xotirjam javob berdi. Ey Abu Sufyon, sen Qurayshning kattasisan. Odamlar orasiga bor. Har ikki tarafni ham himoyangga olganingni e'lon qil. Keyin yurtingga qaytib ket. Shunday qilsam biror yordam bo'ladi deb o'ylaysanmi? Vallohi, ko'pam unday deb o'ylamayman, lekin tavsiya etishga boshqa bir yo'l ham ko'rmayapman. Abu Sufyon nochor ortiga qaytib masjid oldiga keldi. O'sha atrofda yurgan odamlarga qarata. Ey Yasrib xalqi, menga quloq solinglar, deya hayqirdi. G'alag'ovur tingach so'zida davom etdi. Men Qurayshning kattasi Abu Sufyonman. Ham Qurayshni, ham Yasrib xalqini himoyamga olaman deb baqirdi. Shundan keyin kimning nima deyishini ham kutmasdan tuyasi boshini Makka tomonga burib jilib yubordi. Bir zamonlar burni bulutlarni suzib yuradigan Abu Sufyon hozir Madinadan rosa parishon bir holda qaytayotgan edi. Holbuki Madinani yer bilan bitta qilish dunyoda bitta ham mu'min qoldirmaslik uchun ulkan bir qo'shin to'plab kelganiga hali 3 yil ham bo'lmagan. O'z pushti kamaridan bo'lgan qizi uyida ko'rpachaga o'tirishga izin bermadi. Boshini urib borganlar hammasi uni tezroq o'zidan yiroqlashtirishning yo'lini axtardi. Endigina 4-5 ga kirgan bolachaning himoyasini istaydigan darajada nochorlikka tushdi. Uhud jangining g'olib qo'mondoni sifatida "Yasha ey shonli Hubal!" deya g'alaba naralarini tortgan Abu Sufyon hozir karaxt bir alfozda ketib borardi. Payg'ambarlar sultoni sollallohu alayhi vasallam Xandak urushining oxirida "Endi bundan buyon Quraysh hech musulmonlarga qarshi jangga chiqa olmasligini" xabarini bergan edilar. Abu Sufyonning ham bitimni yangilash maqsadida yolvorishga kelishi musulmonlardan qo'rqayotganlarini, ularni katta bir kuch sifatida ko'rayotganlarini anglatar edi.
Abu Sufyon qizini qayta ko'rmasdan, undan hol-ahvol so'rashni da xotiriga keltirmasdan Madinadan chiqib ketganidan keyin Payg'ambar janobimiz ham tevarakdagi musulmon qabilalarga xabarchilar yubordilar. Safarga chiqilajagini, qurollanib qo'shinga qo'shilishlarini buyurdilar. Lekin qay tomonga borilishini hech kim bilmasdi. Faqat bu gal ilgarigilarga qaraganda katta tayyorgarlik ko'rilayotgani ma'lum edi. Makkaga olib boriladigan yo'lga tushildi. Biron kimsaning oldinga o'tib ketishiga yo'l qo'yilmasdi. Shu zayl Madinadagi hozirliklar xabarining Makkaga yetkazilishi ehtimoli kesildi. Ashulachi xotin. O'sha kunlari Madinaga Sora ismli bir ashulachi xotin kelib, Rasululloh alayhissalom janobimizning huzurlariga bordi. O'rtada bunday suhbat kechdi. Islom dinini qabul qildingmi? Yo'q. Madinaga hijrat qilib keldingmi? Yo'q. U holda maqsading nima? Yo'lda qoldim, yordam istab keldim. Bironta ulov bilan yegani oziq ovqat berishlaringni iltimos qilaman. Rasululloh janobimiz unga yordam berishni buyurdilar. Xotinga oziq-ovqat va ulov berildi. Bu orada janobi payg'ambarimizning sahobalaridan Xotib ibn Abu Baltoa u xotinni bir joyda yolg'iz o'tirgan holda topdi. Qo'liga 10 oltin tutqazdi. Bular nega deb so'radi ashulachi xotin. Sendan bir istagim bor. Qanaqa istak? Bir xat beraman. Shuni Makkaga oborib, Qurayshning peshvolaridan birortasiga berasan. Masalan, Suhayl ibn Amrga bersam bo'ladimi? Suhaylga ber. Safvon ibn Umayyaga ber yoki Ikrima ibn Abu Jahlga ber. Qay biriga bersang ham bo'laveradi. Juda so'z, roziman. Xotib xatni berdi. Faqat sen bilan uchrashganimni hech kim bilmasligi kerak. Tushunyapsanmi? Mendan ko'ra tushunadigan rog'i topolmaysan deya Sora xatni oldi va shu zahoti o'rnidan turib safarga otlandi. Endi uni yo'ldan to'sadigan hech bir sabab qolmagan edi. Rasululloh janobimiz Alloh taolo yuborgan vahiy farishtasidan bu haqda xabar olib, o'zlari yaxshi ko'radigan 3 kishini yonlariga chorladilar. Darhol yo'lga chiqishlarini Zulxulayfa yaqinlarida yetishajaklari bir xotinni to'xtatib, u olib borayotgan xatni olishlarini, o'zini esa bo'sh qo'yib yuborishlarini buyurdilar. Agar xatni bermasa, o'ldirishlari mumkinligini eslatdilar. Uch birodar Makkaga tomon ot qo'yishdi. Nihoyat Zulxulayfa yaqinlarida yolg'iz ketib borayotgan bir xotinni uchratishdi. To'xta ey yo'lchi deb buyurishdi. Yolg'iz boshiga ketayotgan xotindan nima istaysizlar? Yoningdagi xatni olishga keldik. Adashyapsizlar, menda xatpat yo'q. Adashganimiz yo'q. Sen u xatni bizga topshirasan, keyin yo'lingda ketaverasan. Xotin hamon o'zida hech qanday xat yo'qligini aytib yalinar edi. Unda ulovingdan tush, tekshiramiz deyishdi. Xotin tushdi. Narsalar titkilab ko'rildi, ammo xat yo'q edi. Ko'rib turibsizlar, xat pat yo'q. Endi meni o'z holimga qo'ysangizlar, yo'limda davom etsam. Lekin Hazrati Ali roziyallohu anhuning fikri boshqacha edi. Rasululloh yanglish xabar bermaydilar. O'zing chiqarib bermasang, ko'ylagingdan axtarishga to'g'ri keladi. Topsam o'zingdan ko'r, boshing ketadi. Shunday deb bir ikki odam uning ustiga bostirib yurdi. Bir qo'li qilich qabzasida edi.
Xotin ishning jiddiylashib borayotganini anglab, darrov so'z ohangini o'zgartirdi. "Xo'p, mayli," dedi. "Orqaga o'girilib turinglarchi." Uchala birodar orqa o'girilishdi. Xotin boshini ochib, soch o'rimlarining ostiga yashirgan xatni chiqardi va ularga uzatdi. Shu tariqa masala hal etildi. Uch birodar vazifalarini ado etishganidan shod, sevinchli nigohlar ila bir-birlarini qutlashdi. So'ngra xotinga, "Xo'p, mayli, joningni qutqarding, ulovingga min da, yo'lingda ketaver," deb izn berishdi. Ali, Zubayr va Mivdoddan Alloh ulardan rozi bo'lsin. Iborat 3 kishilik bu guruh esa Madina yo'lini tutdi. "Mana siz istagan xat, ey Allohning rasuli, u xotinga xuddi siz aytgan joyda yetib oldik." Voqealarni gapirib berishdi. Payg'ambar janobimiz xotibni huzurlariga chaqirtirdilar. U kelgach xat o'qildi. Xotib ibn Abu Baltoadan Quraysh kattalariga, "Xabarlaringiz bo'lsin kim? Allohning rasuli qarshi chiqa olmaydiganingiz darajada katta qo'shinni ustilaringizga hozirlamoqdadirlar. Tadbirli bo'linglar. Tanidingmi bu xatni, ey xotib?" "Qanday qilib inkor etadi? Qanday qilib?" "Yo'q, taniy olmadim," deydi. Bunday deb razolat ustiga razolat chiqarishga na hojat. Boshidan qaynoq suv quyilgandek bo'ldi. Sarvari olam sallallohu alayhi vasallam huzurlarida yolg'on so'z aytish "siz menga tuhmat qilyapsiz" deyish bilan barobar edi. Xotib bunday ish qila olmasdi. "Ha, ey Allohning payg'ambari, tanidim," dedi. "Nimaga bunaqa ish qilding?" "Ey Allohning rasuli, menga bir hukm chiqarishga shoshilmang. Men aslida Qurayshlik emasman. Keyin kelib Qurayshga yukingan bir odamman. Sizning yoningizdagi muhojirlardan har birining Makkada yaqinlari bor. U yerda qolgan oila a'zolari bilan mollarini asray olishadi. Holbuki men bunaqa imkoniyatdan mahrumman. Bu xat bilan ularga bir yaxshilik qilgan bo'layinda, unga javoban ular mening oilamni va mollarimni qo'risinlar devdim. Ammo men bu ishni dinimdan qaytganimdan yoki islomdan pushaymonlik tuyib kufrga kirganimdan qilmadim. Maqsadim Allohga va rasuliga xiyonat emas," dedi xotib. Rasul akram janobimiz ashobga qaradilar. "Birodaringiz to'g'risini aytdi," dedilar. Bu muborak so'z xotibning tomirlari bo'ylab yashin tezligida tarqalib, qalbiga bir farahlik to'ldi. Allohning rasuli shuni kutgan edilar. Lekin Hazrati Umar o'zini boshqara olmay qoldi. "Ey Allohning rasuli, ruxsat bering, shu munofiqning bo'ynini chopib tashlay," dedi. Bu so'zlarni aytayotganida Umarning ovozimi shiddatliroq edi yoxud ko'zlaridan sachragan olovlarmi yanada yoquvchi edi, bilib bo'lmasdi. Ammo Rasululloh janobimiz bunga yo'l qo'ymadilar. "Bu odam Badr jangida qatnashgan. Qayerdan bilasizlar? Balki Alloh taolo ularga qarata ko'ngillaring istaganini qilinglar, sizlarni kechirdim deb qolar," dedilar. Bir necha daqiqa ichida bir umrga tatigulik alamni chekkan xotibning yuragiga bu so'zlar go'yo suv sepdi. Najot mujdasini olgan edi u. Birdan Rasululloh janobimizni vahiy holati chulg'ab oldi. Ovozlari kesildi. Atrofda hayajonli kutish onlari boshlandi. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan olamlarga rahmat qilib yuborilgan janobimizning muborak tillari vahiyini issig'ida birodarlariga yetkazdi. "Ey mu'minlar, mening ham dushmanim va sizlarning ham dushmanlaringiz bo'lgan mushriklarni
Do'st tutmanglar. Sizlar ularga do'stlik haqida xat-xabar yuborursizlar. Holbuki ular sizlarga kelgan haq, din va Qur'onga kofir bo'lgandirlar. Ular payg'ambarni ham, sizlarni ham Parvardigoringiz Allohga iymon keltirganlaringiz sababli o'z diyorlaringizdan haydab chiqarmoqdalar-ku. Axir sizlar mening yo'limda jihod qilish uchun va mening roziligimni istab chiqqan bo'lsalaring, u holda mushrik va kofir kimsalarni do'st tutmanglar. Sizlar ularga pinhona do'stlik qilmoqdasizlar. Holbuki men sizlar yashirgan narsani ham, oshkor qilgan narsani ham juda yaxshi bilguvchidirman. Sizlardan kim shu ishni qilsa, bas aniqki u to'g'ri yo'ldan ozibdi. Ey mu'minlar, agar ular mushriklar sizlarga zafar topsalar, dushmanlaringiz bo'lurlar. Agar sizlarga qo'l va tillarini yomonlik bilan cho'zurlar, ya'ni sizlarni o'ldirurlar, haqoratlar qilurlar. Ular sizlarning yana kofir bo'lishlaringni istarlar. Qiyomat kunida sizlarga qarindosh urug'laringiz ham, bola chaqalaringiz ham hargiz foyda bermas. Qiyomat kunida Alloh o'rtalaringizni ajratib qo'yar. Bas, nechun o'sha urug' avlodingizni himoya qilish uchun Allohga gunohkor bo'lmoqdasizlar. Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turguvchidir. Mumtahana surasi 1-3 oyatlar. Ulug' Mavlo mu'minlarning kofirlarga qanday munosabatda bo'lishlarini yana bunday ko'rsatib berdi. Alloh diningiz Islom to'g'risida sizlar bilan urushmagan va sizlarni o'z diyorlaringizdan haydab chiqarmagan kimsalardan ularga yaxshilik qilishlaringizdan va ularga adolatli bo'lishlaringizdan qaytarmas. Albatta, Alloh adolat qilguvchilarni sevar. Alloh sizlarni faqat dinlaringiz to'g'risida sizlar bilan urushgan va sizlarni o'z diyorlaringizdan haydab chiqargan hamda sizlarni haydab chiqarishda bir-birlariga yordamlashgan kimsalardan, ular bilan do'stlashishlaringizdan qaytarur. Kim ular bilan do'stlashsa, bas ana o'shalar zolim kimsalarning o'zidir. Mumtahana surasi 8-9 oyatlar. Mu'minlar bilan bo'ladigan do'stlik esa hech qachon boshqa mu'minlarning ziddiga xizmat qilmayacak edi. Shunday qilib, xotib tadbirsizlik bilan qilib qo'ygan bu ishining jazosi o'laroq Badr ahlidan ekanining hurmatiga beriladigan haqdan quruq qoldi. Yo'lga chiqildi. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning chaqiriqlariga javoban qurollarini taqqan mu'minlar to'p-to'p bo'lib Madinaga kela boshlashdi. Nihoyat Hijratning 8-yinchi yili, Ramazon oyining 10-yinchi kuni asr namozini o'qigach, 10 ming kishilik qo'shin koinot faxri bo'lgan janobimizning amrlariga bo'ysungan holda yo'lga chiqdi. Madinaga Abu Ruhum ismli bir sahobiy vakil qilib qoldirildi. Uning vazifasi namozlarni o'qib berish, shaharda tinchlik, xotirjamlikni ta'minlash edi. Bu safarda Rasulullohga xotinlaridan kimlar hamroh bo'lajagi yana Qur'on yo'li bilan aniqlandi va bu gal Ummu Salama va Maymuna onalarimizni iqbollari kulib boqdi. Qo'shin harakati boshlagach payg'ambarimiz buyruqlar bilan bir kishi askarlar orasiga aylanib, hammaga xohlaganlar ro'zasini ochsin, xohlaganlar ro'zasida davom etsin deb e'lon qilib chiqdi. Ayrimlar ro'zalarini ochishdi. Bir qismi oqshom yaqin qoldi-ku deb ochishmadi. Rasululloh janobimiz ham o'sha kuni ro'zalarini davom ettirib qo'ydilar.
yo'lchilik yana davom etdi. Har biri bittadan qabila raisi bo'lgan Aqro ibn Xobis bilan Uyayna ibn Hisn qavatlarida bir muxtor qurolli kishi bilan kelib qo'shinga qo'shilishdi. Bu orada Ulug' Mavlo suyukli payg'ambarini hech kutilmagan bir onda amakilari Abbos bilan topishtirib quvontirdi. Abbos Makka bilan aloqasini butkul uzgan, bor budini olib qo'ygan, olib yo'lga chiqqan edi. Shu tariqa u Makkadan kelgan muhojir sifatida muhojirlar orasidan joy oldi. Makka fathi bilan hijrat eshigi yopilacak va muhojirlar sinfiga kirish haqqi bundan keyin hech kimga berilmayacak edi. Rasuli muhtaram janobimiz amakilari Abbosga oila a'zolarini va ashyolarini Madinaga jo'natib, o'zi qo'shinga qo'shilishini buyurdilar. Ashobi kirom payg'ambarlar sultoni sallallohu alayhi vasallamning bu sevinchlariga chin yurakdan sherik bo'lishdi. Bu yoqda Rasululloh janobimizning amakilari Xorisning o'g'li Abu Sufyon, bu Abu Sufyonni Makkaning boshlig'i Abu Sufyon bilan adashtirmang va ammalari Otikaning o'g'li Abdulloh ibn Abu Umayya ham necha yillar janobimizga ashaddiy dushman bo'lib yashagandan keyin ko'ngillariga tushgan bir pushaymonlik tuyg'usi ila musulmon bo'lish niyatida yo'lga chiqishgan edi. Rasululloh janobimiz Abu Sufyonni ko'rgan zahotlari yuzlarini undan o'girdilar. Boshqa tomonga o'tsa, u tomondan ham o'girilib oldilar. Uni gapirishga qo'ymadilar. Abu Sufyon xomush bir qiyofada nari ketdi. Hazrati Abu Bakrning oldiga bordi. Bo'lmadi. Abbosni, Alini topdi. Foyda bermadi. Birovni ayblaydigan holda emas edi u. Qanday munosabat ko'rayotgan bo'lsa, o'zidan. Rasulullohga qarindosh edi. Dushman ko'zi bilan qaradi. U zotni juda yaqindan taniydigan inson sifatida buncha ko'p odobsizlarcha ishlarni qilmasligi kerak edi. U bo'lsa, tap tortmasdan qildi. Buning ustiga hamma musulmonlarga, xossatan janobimiz Rasulullohga qaratilgan haqoratlar, hajviyalar, tarbiyali odamning og'ziga yarashmaydigan chirkin so'zlar uning og'zidan chiqdi. Ummu Salama onamiz o'rtaga tushdi. Ey Allohning payg'ambari, Abu Sufyon sizning qarindoshingiz, amakingizning o'g'li, kamiga yana emikdosh birodaringizdir. Abdulloh esa u ham amakingizning o'g'li, u ham qayningizdir. Ularni kechirishingizni so'rayman dedi. Ammo Nabiy Akram janobimizning yuraklarida chuqur yaralar qolgan. Ular bir kunda, bir oyda, bir yilda bitib ketadigan yaralar xilidan emas edi. Masalan, amakilari Abu Tolib o'lim to'shagida yotganida, unga islom dinini taklif etganlarida, qarshilarida Abu Jahl bilan mana shu Abdulloh ibn Abu Umayya turishgan hamda xastani zug'um ostida chaqiriqdan qaytarishgan. Ey Abu Tolib, Abdulmuttalibning dinidan yuz o'girasanmi deb o'lim to'shagida bo'lsin uni tinch qo'yishmagan edi. Agar o'sha yerda Abu Tolib shahodat kalimasini aytmasdan ketgan bo'lsa, buning eng bosh sababchilari ham Abu Jahl bilan Abdulloh bo'lishlari lozim edi. Bir vaqtlar payg'ambar janobimizning yoqalaridan tutib, ko'zlarim o'ngida ko'kka yuksalsang va u yerdan yozilgan qog'oz olib qaytsang, u qog'ozda bizning iymon keltirishimiz kerakligi yozilgan bo'lsa ham, vallohi o'shanda ham senga iymon keltirmayman degan mana shu Abdulloh edi. Holbuki u begona emas, ammalari Otikaning o'g'li edi. Rasul akram janobimizning ko'ngillari mana shu
va bularga o'xshash achchiq xotiralar bilan yarali edi. Abu Sufyon ham, Abdulloh ham bu zotga eng ko'p yordam qilishlari lozim bo'lgani holda johillarcha harakatlari bilan o'zlarini ko'rsatishdi. Shularga qaramay Ummu Salama onamiz yolvorardi. Siz bulardan ko'p yomonlik qilganlarni ham kechirgansiz derdi. Mu'minlar onasining ketma-ket iltijolari mevasini berdi. Abu Sufyon bilan Abdulloh ibn Abu Umayya kelib janobimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlarida shahodat kalimalarini keltirib musulmon bo'lishdi. Safar xotiralari. Qo'shin Marruzahron degan joyiga kelganida Qabas deb ataluvchi yemish to'play boshlashdi. Eroq ismli misvoq daraxti mevasining nomi shunday edi. Rasul akram janobimiz askarlariga ayniqsa qoralarini olinglar, eng yaxshilari qoralari dedilar. Ey Allohning rasuli, qo'y boqadigan odamlarning gapini qildingiz. Bularni cho'ponlar biladi. Yo siz ham cho'ponlik qilganmisiz deb so'rab qolishdi. Ha, hamma payg'ambar cho'ponlik qilgan. Men ham qaroritda makkaliklarning qo'ylarini boqqanman deb marhamat ettilar janobimiz. Qarorit joy nomi bo'lishi mumkin yoxud hadisni naql etganlardan biri ifoda qilganidek har qo'y boshiga bir qiroat haq ma'nosiga kelar. Yilda ro'zalarini ochganlarini hamma ko'rdi. Ro'zani ochib yuboraverishga ruxsat ham tegdi. Lekin baribir ba'zilar hamon og'izlarini ochmagan va qiyinchilik chekayotgan edi. Shunda janobimiz ular osiy kishilardir dedilar. Janobimiz o'zlari og'izlarini ochib, sizlar ham ro'zalaringni ochinglar deganlaridan keyin ham ro'zada davom etish payg'ambarimizdan ham ko'p ibodatga berilishga urinish yaxshi ish emasdi albatta. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu Iroq daraxtiga chiqib yemish to'plar edi. Ora-sira esgan shamol uning etaklarini xilpiratar, anchagina og'riq bo'lgan oyoqlarini ko'rgan sheriklari unga qarab kulishar edi. Rasuli muhtaram kulayotganlarga qaradilar. Oyoqlarining og'riqligiga hayratlanyapsizlarmi? Jonimni qo'lida tutib turgan Allohga qasamki, bu ikki oyoq tarozida Uhud tog'idan ham og'ir keladi deb marhamat qildilar. Oriqqina va kichkina odam bo'lgan Abdulloh ibn Mas'ud jang maydonlarida nom qozonadigan darajada kuchli emasdi. Ayni choqda qo'rqoq hisoblanishga ham hech bir sabab bermagan. Janobimiz bilan birga hamma safarda qatnashgan. Hammasida jonini, boshini tikib jang qilgan, dushman saflari orasida kuchi yetganicha qilich o'ynatgan. Hatto Abu Jahldek din dushmanini o'lim holida tutib, kallasini kesishga muvaffaq bo'lgan Ibn Mas'ud butun hayoti davomida Xolid ibn Validdek bo'la olmagan, Ali ibn Abu Tolibdek bo'la olmagan bo'lsa ham bu narsa uning qusuri hisoblanmasligi kerak. Negaki u jang maydonlarida tarata olmagan dovrug'ini ilm sohasidagi asosiy kurashlarda taratdi. Ilm va irfon toliblariga unutilmas xizmatlar qilib buyuk bir sharaf qozondi. Xolid ibn Valid bilan Ali ibn Abu Toliblar bu dinga qilichlarida xizmat qilishgan bo'lsa, Abdulloh ilmi va irfoni bilan xizmat qildi. To dunyo turguncha unutilmaydigan dog'siz toza nom qoldirdi shu payt.
Shu payt "Ushlanglar, oldini to'singlar" degan ovozlar yangradi. O'tganlar orasida bir quyon otilib chiqib qocha boshlagan edi. Bir necha kishi ortidan quva ketdi. Orasida Anas ibn Malik ham bor edi. Quvdi. Quvaloqda shu Anas g'olib kelib harsillaganicha quyonni tutib qaytdi. O'gay otasi Abu Talha quyonni so'ydi, terisini shildi, olovga tutib pishirdi. So'ngra oyoqlari bilan o'ng qo'lini ajratdi. "Bularni Rasulullohga olib bor. Hurmatlarimni bildir," dedi. Anas quyon go'shtini olganicha Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlariga bordi. O'z qo'llari bilan tutganini aytib, hadya o'laroq olib kelganini bildirdi. Rasuli Robbil olamin Anasning hadyasini qabul ettilar. Abu Sufyonning sheriklari Maruzahronga kelgan Makkaga kelgan hisoblanar edi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz o'sha kecha har kimga gulxan yoqishni buyurdilar. Osmonga o'rlagan behisob olov tillari ko'k yuzini qizil rangga bo'yadi qo'ydi. Bu yoqda makkaliklar ko'k yuzidagi bu g'ayrioddiy rangni bir ma'no bera olmay garang edi. Quraysh boshlig'i Abu Sufyon yonida turgan ikki sherigidan "Nima bu? Nima bo'lyapti o'zi?" deb so'radi. "Ehtimol Xuzoliklar biron narsa qilishayotgandir," deb javob qildi Hakim ibn Xuzom. "Menimcha unday emas," dedi Abu Sufyon. "Ular har biri bittadan gulxan yoqsa, buning yarmicha bo'lmaydi. Menga qolsa borib o'z ko'zimiz bilan ko'rib kelaylik." Shunday qilib Abu Sufyon, Hakim ibn Xizom va Budayl ibn Varqo uchalasi Makka tashqarisiga chiqishdi. Maruzahronga qarab keta boshlashdi. Abbos ibn Abdulmuttalib bu kecha o'zini juda huzursiz his etardi. Uzoq yil umr kechirgan Makkadan o'zi kechagina keldi. Bugun endi katta bir qo'shin ichida uni fath etishga boryapti. Holbuki makkaliklar hozir hech narsadan xabarsiz, rohatli bir uyquning mazzasini totish uchun yotoqlariga kirmoqchi bo'lib turishibdi. "Bir xabar yetkazish qarshilik qilmanglar, yoqsa bu qo'shin shaharni ostin-ustun qilib yuborishi mumkin," deb ogohlantirib qo'yish lozim edi. Shu xayolda o'rnidan turdi. Janob Rasulullohning oq xachirlariga mindi. Balki biror cho'pon chaliqni uchratib qolar, o'sha orqali xabar yetkazish mumkin. Poyloqchilikka yo'lga qo'yilgan bir guruh askar qorong'uda pisib-pisib kelayotgan uch kishining sharpasini ko'rib qolishdi. Darhol qo'lga olishdi. Qarashsa Abu Sufyon bilan uning sheriklari ekan. Sayyidul Anbiyo sallallohu alayhi vasallam bu qimmatli asirlarni ko'rsalar rosa mamnun bo'ladilar. Endi shu payt bir ovoz yangradi. "Hoy, kim bu tutgan odamlaringiz?" Abu Sufyon bu ovozni eshitgan zahoti xuddi oltin topgandek sevinib ketdi. "Menman, ey Abdulmuttalibning o'g'li. Yonimdagilar Hakim ibn Xizom bilan Budayl ibn Varqodir," dedi. Abbos soqchilarga qarab, "Bu odamlarni himoyamga olaman, Rasulullohning huzurlariga eltaman," dedi. "O'zing bilasan, ey Rasulullohning amakisi," deyishdi unga. Abbos Abu Sufyonning egariga mingashtirib yo'lga tushdi. Ketayotib Hazrat Umarga duch kelishdi. U sinchiklab qarab Rasulullohning hajrlarini tanidi. Ikki kishi mingashib olganini ko'rib dong qotib qoldi. "Janobimizning hajrlariga tunning bu pallasida
Birov shunchaki mazza qilish uchun minmasdi. "Hey, qani to'xtanglarchi? Kim bo'lasizlar?" deb so'radi qat'iy ohangda. Abu Sufyonning yuragiga xavotir oraladi. Yonib turgan gulxanlarning shu'lasi tushib turgan Abbosning yuzini yoritdi. Orqasidagi kishi zo'r berib qo'lini yuziga parda qilar edi. "Orqangdagi kim?" "Ey Abbos!" deb so'radi Hazrat Umar. Sinchiklab tikildi va uni tanib birdan titrab ketdi. "Tamom, ey Abu Sufyon, endi mendan qutulib bo'psan. Seni bu holda qo'limga tushirgan Allohga hamd bo'lsin." Abbos hajarni tezlatdi. Hazrat Umar ham shoshildi. Bu o'ziga xos poyga janobimiz chodirlarining qarshisida nihoyalandi. To Abbos hajardan inguncha Hazrat Umar chodirga kirdi va "Yo Nabiyalloh, Allohning dushmani Abu Sufyon mana o'z oyog'i bilan kelib o'tiribdi. Ruxsat bering, boshini uzayin. Oramizda hech qanday bitim yo'q. Paytida Allohning o'zi uni qo'limizda olib kelib tutqizdi," dedi nafasi tamog'iga tiqilgudek bo'lib. Ayni choqda Abbos ibn Abdulmuttalib ham Abu Sufyonni himoyasiga olganini aytdi. Bir yoqda Hazrati Umar qayta-qayta so'rar, qo'lga kirgan bu fursatni boy bermaslikni istar edi. Shunday qilinsa, islom dinini tug'ilgan joyidayoq burib tashlash uchun yillar davomida ko'z ochirmay harakat qilib kelayotgan Abu Sufyon yo'q etilajak. Ikkinchi yoqda Abbos roziyallohu anhu ham imkon qadar yolvorib tinimsiz amniyat so'rardi. Oxiri Hazrat Umarga qarab, "O'zingni bos ey Umar," dedi. "Qasamki, agar Abu Sufyon sening qabilang Adi ibn Ka'bdan bo'lganida bu so'zlarni aytmas, bunday qattiq talab qilmas eding. Lekin sen bilasan, bu odam Bani Abdumannofdandir. Abdumannof payg'ambar sallallohu alayhi vasallam janobimizning katta bobolari Hoshimning ukasi edi." Buni eslatish bilan Abbos, "Sen Abu Sufyonga payg'ambarning aqrabosi bo'lgani uchun dushmanlik qilyapsan, o'ldirishni istayapsan. O'zingning qabilangga mansub bo'lganida bunday qilmas eding," demoqchi edi. Bu so'zlar Hazrati Umarday odamga aytilmasligi kerak edi. Nima qilib bo'lmasin, necha yillik do'sti Abu Sufyonni qutqarib qolishdan boshqa narsani o'ylamagan Abbos roziyallohu anhu qalbida Allohga va Rasuliga muhabbatdan boshqa bir o'lchovga o'rin bermagan Umar roziyallohu anhuning yuziga qanday gapira oldi ekan bularni? Agar Hazrat Umar to'g'risida shunday xayollarga borsa, 100% xato qilardi. Agar faqat Abu Sufyonni qutqarish uchungina bunday degan bo'lsa, unda kimdan kimni himoya qilayotganini bir bor va takror o'ylab ko'rishi lozim. Hazrat Umar roziyallohu anhu janobi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam huzurlarida bunaqa so'zlarga loyiq ko'rilganidan yomon holatga tushdi. "Sen ham o'zingni bos, ey Abbos," dedi shiddat ila. "Allohga qasamki, sen musulmon bo'lgan kuni tuygan sevinchimni otam hatto musulmon bo'lsa ham tuymasdim balki. Bunga sabab Rasululloh uchun sening islomni qabul etishing hattobning islomga kirishidan ko'ra ko'proq orzu qilinganini bilganimdir." Hazrati Umar to'la haqiqatni aytdi. "Mening tuyg'ularim, tushunchalarim, harakatlarim hammasi Allohning va Rasulining roziligiga ko'radir," demoqchi edi. U haqiqatda shundayligiga hech kim e'tiroz qila olmasdi. Shu kungacha ham shunday bo'lib keldi. Tarix o'sha kundan keyin ham shunday bo'lib qolganini isbotladi. Hazrati Umar o'ziga yarashadigan bir buyukluk ila gapirdi. Bundan ortiq yana nimalardir deyishga odobi yo'l qo'ymadi. Holbuki
Ey Abbos, sen kimni himoya qilayotganingni bilyapsanmi? Muhammad ummatining boshiga Uhud kuniday, Xandaq kuniday falokatlarni yog'dirgan kishini tan olyapsanmi? Desa bo'lardi. Yoki Makkada necha yillar zulm va iskanja ostida ezilgan mu'minlarni himoya etmading, ammo zulm va kufrning boshlig'ini himoya qilyapsan. Nimaga? Ukang Hamzani tilka pora qilganlar shu oiladan edi. Eslaysanmi? Deyishga haqqi bor edi. Payg'ambarlarning eng buyugi bo'lgan jiyaningga akang Abu Tolib o'lgach, hatto Abu Lahabning ham ko'ngli yumshagan bir paytda axloqsiz u ishlar, u hujumlar davom etib turgan kunlarda sen Makkada emasmiding? Bugun Abu Sufyonga qayg'urayotganingchalik o'shanda Rasulullohga qayg'urish imkoniyating yo'qmidi? Deyishni ham u bilardi. Juda bo'lmasa, bugun sen musulmonsan, bir mushrik uchun nega buncha jon kuydiryapsan? Deyishi mumkin edi. Ammo hamma ham Hazrati Umar bo'la olmaydi. Umar bo'lish oson emasdi. Janob Rasululloh tortishuv bundan ortiq cho'zilishini istamadilar. Ey Abbos, uni olib ket. Kechani yoningda o'tkazsin. Erta bilan menga olib kelasan, dedilar. Shunday qilib Abu Sufyonni Hazrati Umarning qilichidan boshini saqlab qoldi. Birgalikda chiqib ketishdi. Ertasi hamma vaqtli uyg'ondi. Yangi kun hayoti boshlandi. Odamlar u yoq bu yoqqa yurishar, bomdod namoziga komil tayyorgarlik ko'rishar edi. Abu Sufyon Rasululloh janobimizning tahorat olayotganlarida bir ko'rdi, namoz o'qiyotganlarida yana ko'rdi. U zotga ko'rsatilayotgan hurmat va itoatga guvoh bo'larkan ko'zi qo'rqdi. O'ziga Qurayshning itoati hech qachon bu darajada bo'lmagan, bunaqa bo'lishi mumkinligi xayoliga ham kelmagan. Namoz bitgach, uni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam huzurlariga keltirishdi. Ey Abu Sufyon, afsuslar bo'lsin senga. Allohdan o'zga iloh yo'q deyishning vaqti kelmadimi? Bu yumshoq ifodali so'zlar qarshisida Abu Sufyon titradi. Ota-onam senga fido bo'lsin. Qanday yumshoq tabiatli, qanday ikromli bir odamsan. Yaqinlaringa naqadar mehrlisan. Vallohi, shuning farqiga bordimki, Allohdan boshqa iloh bo'lsaydi, hozirga qadar menga yordam qilgan bo'lardi, deb javob qildi. Suf senga, ey Abu Sufyon, men Allohning payg'ambari ekanimga iqror bo'lish vaqti kelmadimi? Vallohi, bu masalada ko'nglimda shubhalar bor. Abbos ibn Abdulmuttalib so'zga aralashdi. Ey odam, islomni qabul qil va boshing taningdan uchirilmasidan avval La ilaha illalloh Muhammadu Rasululloh deb guvohlik keltir, dedi. Shundan keyin Abu Sufyon shahodat kalimalarini aytdi. Masala hal bo'ldi. Ulug' mavlo tili bilan shahodat kalimalarini aytgan odamni o'ldirishdan qaytargan. Qalbida iymoni bormi, yo'qmi ekani esa Alloh biladigan ishdir. Saldan keyin Abu Sufyon Makkaga qaytmoqchi bo'lib oyoqqa turdi. Abbos Rasululloh janobimizga: "Ey Allohning rasuli, Abu Sufyon maqtovni yaxshi ko'radigan odam. Unga biron haq berib iltifot ko'rsatsangiz yaxshi bo'lardi", dedi. Janobimiz bu taklifni qabul ettilar. Abu Sufyonning uyiga berkinganlarga omonlik beriladi. Uylariga kirib eshiklarini berkitib olganlarga omonlik beriladi. Masjid-i Haramga kirgan kishilarga ham omonlik beriladi, deb e'lon qildilar. So'ngra amakilariga qaradilar. Ey amaki, uni vodiyning tor bir joyida, tog' etagida tutib tur. Allohning lashkari o'tayotganida ko'rsin, dedilar. Abbos roziyallohu anhu bilan Abu Sufyon
buyurilgan joyga borib turishdi. Lashkar bo'laklari orqama ketin o'ta boshlashdi. Abu Sufyon har biri haqida savollar berar, ma'lumot olar edi. Nihoyat ruhan taslim bo'ldi. Ukayning o'g'li mukammal bir saltanatga ega bo'libdi deyishdan o'zini to'xtata olmadi. Shunda Abbos, "Yo'q, bu saltanat emas, payg'ambarlik va elchilikdir," deya javob qildi. Bo'limlar hamon ketma-ket o'tib borardi. Ming bir hamd va shukr tuyg'ulari ila mast buncha inson bugun bu muborak shaharga ochiq fathning sharafli imzosini chekish uchun kelayotgan edi. Rasululloh janobimiz sallallohu alayhi vasallam boshlariga qora salla o'rab pechini orqaga tashlab olgan edilar. Tuyalari ustida Fath surasini o'qib, ba'zi oyatlarni takror eta borar ekanlar, xuddi sajdaga hozirlanayotgandek boshlari bir oz egik edi. Muborak yuzlari tuyaning bo'yniga tegay-tegay deb qolgan edi. Oq bayroq Hazraj qabilasining raisi Sa'd ibn Ubodaning qo'lida edi. Abu Sufyon qarshisidan o'tarkan unga kin va nafrat to'la bir nigoh tashladi. Yillardir mu'minlar boshiga solmagan balolari qolmagan bu odamga atay eshittirish qastida bugun jang kunidir, bugun Ka'bada hurmat o'rtadan ko'tariladigan kundir degan ma'noda she'r o'qidi. Hurmat harom o'zagidan yuzaga kelgan so'z bo'lib, bu yerda Ka'ba atrofida jang qilish haromligi nazarda tutilgan she'rda bugun qoidaga rioya qilmasa bo'ladi degan ma'no ifodalanyapti. Bu nigoh va o'qilgan bu bayt Abu Sufyonning vujudini titratib yubordi. Titramay nima qilsin? Uhud kuni Hazrati Hamza boshliq necha shahidlarning, Alloh hammalaridan rozi bo'lsin, jasadlariga qilingan xorliklar hayvonlarni ham uyaltirar edi. Janobi Rasulullohni kutdi. Topib Sa'd ibn Ubodadan eshitgan baytni takrorladi. Andishalarini bildirdi. Shunda janobimiz, "Yo'q, Sa'd xato aytibdi," dedilar. Bugun Ka'ba haqiqiy ma'noda hurmat va ta'zim ko'radigan kundir. Bugun Ka'baga yopinchiq yopiladigan kundir. Abu Sufyon ikkinchi shikoyatini arz qildi. Ko'p begona odamlarni ko'rdim. Menga ters-ters qarab o'tishdi dedi. Vo darih, Abu Sufyon nimalarni umid qilyapti? Sevgi va hurmat ko'rsatishlarinimi? Tashakkur to'la ifodalarinimi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning fikriga qo'shilmadilar. Ey Abu Sufyon, bunga o'zing sababchisan. Sening qavming sababchi bo'ldi. Sizlar meni yolg'onchi deb yurgan kunlaringda ular menga ishonishdi. Sizlar meni yurtimdan haydab chiqarganlaringda ular meni bag'irlariga olishdi dedilar. So'ngra Abu Sufyon Makkaga otlandi. Qavmini tahlikadan iloji boricha tez ogoh etish uchun shoshilardi u. Makkaliklar hech narsadan xabarsiz edilar. Tez to'planinglar, ey aholi, tez to'planinglar, ey makkaliklar. Oz fursat ichida olomon yig'ildi. Nima xabarlar keltirding bizga, ey Abu Sufyon, deya so'ray boshlashdi. Abu Sufyon ularga dardli nigohla boqdi. Qarashida chorasizlik, umidsizlik ma'nolari bor edi. Bilib qo'yinglar, ey Quraysh jamoasi, ustlaringa Muhammad kelyapti. Yengilmas bir qo'shin sizlarga qarshi to'plangan. Jang qilsalaring mag'lubiyat muqarrardir. Musulmon bo'linglarda
jonlaringni qutqarib qolinglar dedi. Hali hech gap bo'lmay turib, tuyqus quloqlarga eshitilgan bu so'zlar ko'zlarni xiralashtirdi. Yuzlarning tusi o'zgardi. Og'izlar qurib, tomirlardan oqib turgan qon xuddi to'xtab qolganday bo'ldi. Nimalar deyayotganingni o'zing bilayapsanmi, ey Abu Sufyon degan xitoblar chiqdi. Abu Sufyon o'zidan xotirjam bir inson qiyofasida javob qildi. Afsuski, bilaman. Xo'p, qayerda ekan sen aytayotgan u lashkar? Bir soatga qolmay shaharga kiradi. Tush kabi bir narsa edi bu. Qarshi chiqib bo'lmas darajadagi bir qo'shin Madinadan yo'lga chiqib, to bu yoqlarga kelib qolar ekan u, bundan hech kimning xabari bo'lmasa. Oraga qisqa sokinlik cho'kdi. Birdan faryod kabi qoplon o'lishi kabi bir chinqiriq eshitildi. Kin va o'ch alangasida qovrilgan tanasi pichoqlangan odamning ovozidek edi bu ovoz. Sen qari tullak, sen olchoq, xayrsiz odam. Ovoz ayol kishiniki edi. Mashhur Utba ibn Robiyaning qizi, Abu Sufyonning xotini Hind. Kimdir hoziroq Abu Sufyonning gaplarini unga chopib borib yetkazgan, musulmon bo'lib jonlaringni qutqaringlar deganlarini aytgan ko'rinadi. Har holda Hind ovozi boricha baqirar edi. Ittay o'ldiringlar bu yog'i dishni. Bo'g'inglar, bo'g'zidan bu go'sht tulumini sizlarga juda yomon bo'xtonlar qilyapti. Dinidan qaytgan u degancha kelib erining soqolidan changalladi. Abu Sufyon jon achchig'idan uning qo'llariga yopishdi. Qutulishga urinarkan soqolimni qo'yib yubor, hoy xotin deb baqirib yubordi. Hind erining soqolini bo'shatdi. Abu Sufyon qani endi uyga kir. Vallohi agar musulmon bo'lmasang boshing kesiladi. Buni bilasan dedi. Bir on hamma narsa unutilgan er-xotinning bu hayajonli mojarosi maroq ila tomosha qilingan edi. Abu Sufyon olomonga o'girildi. Kim mening uyimga kirsa omon qoladi dedi. Hoy, sening uying necha kishiga panoh bo'lardi deyishdi odamlar. Kim masjidi haramga kirib olsa omonda dedi. Odamlar yana ayni e'tirozni bildirishdi. Shunda Abu Sufyon kim o'z uyiga eshiklarini berkitib olsa omonda deb e'lon qildi. So'ngra ilova etdi. Yana qaytaraman, qarshilik ko'rsataman desalaring, sizlarni pichan g'arami kabi yanchib tashlaydigan darajada kuchli qo'shin kelyapti. Bir vaqtlar boshi bulutlarga kezgan Makkaga hokimlik hissi berish g'ururi ila ko'kka sig'may yurgan Abu Sufyonni qo'l oyoq bog'liq sas sadosi bo'g'ilgan vaziyatda ko'rib turganlar endi shamol ters tomondan esa boshlaganini darrov angladilar. Boshlar ham bo'ldi, yuraklar ezildi. Endi jang maydonida chopishga emas, uylarga yashirinishga va natijani kutishga to'g'ri kelayotganini his etish yuraklarni siqib yubordi. Bundan buyon u qilingan ishlar, u ko'rsatilgan hunarlar uchun javob berilajak edi. Yo'q, to tirik ekanmiz, bu yerga kimsa kirmaydi. Qonimiz evaziga bo'lsa-da muqaddas shaharni qo'riymiz. Shunga o'xshash ovozlar yuksaldi, ammo bunday deganlar soni juda oz edi. Qilichlar sug'urildi. Kichik bir bo'lik paydo bo'ldi. Ularni ko'rgan odam qoniga tashna bir necha sho'rlik deyishi turgan gap edi. Ular ko'cha jangi qilish paytida shaharning yuqori qismiga yo'l olishdi. Olomonning asosiy qismi esa bo'yni bukuk holda xayolchan odamlar ila uy-uylariga tarqaldi.